Mana hurmatli obunachilarimiz, 2020 yilda ishlab chiqarilgan Aveo rusumli avtomobilimiz. 4-chi pozitsiya. Yurgani qancha edi aka? 9000 yurgan. Tak, hozirgi holatlariga o'tamiz. Kapotlari, kraskalari toza aka. Kraskalari toza, rasxodlari yo'q. Yaxshi. Dokumentlari bitorada har qanaqasiga. Turishlar, konditsionerlar, gidravlika, hamma shart-sharoitlar muhayyo. Hamma yo'g'i butun mashinamiz a'lo darajada. Balonlari ham yilib ketmagan, yaxshi. O'zini diska balonda turibdi. Naq pulga 10 ming kami bor deyapti. Hamshikka holatlari, nasiyaga ham kelishaveramiz deyapti. 7-8 ming puli borga. Noramiz nasiyaga. Tapeda holatlari ham yaxshi. Mashinamda qaraganda a'lo darajada yaxshi mana to'g'ri holatlarni ko'rib turibsizlar. Avtomat korobka aytib o'tdim. Orqa tomonlarini ham ko'rsatib o'tsak. Kraskalari top toza mashinani. Yaxshi. Orqasini ochmadim. Hurmatli obunachilar, orqa tomon qismlari, tushlar uchun qozonlari tiniq turibdi. Hech qanaqa chappisi yo'q, yaxshi. Mashinada 20 hamma shart-sharoitlar muhayyo. Tapasga kulishlari ham, shoy qismlari ham. Aka, bu bo'ladigani qancha buni? Nech pul qilib beramiz? Bo'ladigani, so'ray do'stim, kelishamiz. Buni uchun 10 ming kam bor deyapsiz. 10 ming kam bor deyapsiz. 97 ga beriladi, shtirga bo'lsa. 95 qilsa-chi? Kelishamaymi? 96 ga bermadi do'stim. 96 ga berilmadimi? Bir hafta nasiya qilib 96 ga bermadi. Shtirga bo'lsa 97 ga beramiz. Nasiyasini sal arzonroq qilsa bo'larmi yana bir 5-6 ga? Kelishamiz. Lolorada. Bunisi ham anaqa nasiyaga. Bunisi 3000 yurgan, 22 yili, kraskalari toza. Bunisi faqat nasiyaga beriladi deyapti akamiz. Bu ham 4 aka. Bu ham 4-chi pozitsiya. 4-chi pozitsiya. Avtomat korobka, o'zimiz nomimizda deyapti. Konditsionerlarni ko'rdingizlar. Gidravlika. 3000 yurgan mashinamiz. Yaxshi, kraskalar toza, balonlarni ham ko'rib turibsizlar. Tiniq turibdi. Xuddi yumshoq baloni bor, medical pultlarimiz bor, obshipka holatlarini ko'rib turibsizlar. Tak suvay holatlari. Yaxshi. Va oldi torpeda qismlari. Avtomat korobka bunisi ham. Orqa tomon qismlari va tom ko'rishlar mumkin. Mashina shunga bo'lmagan ekan. Orqa tomon obshipka qismlari yaxshi. Chilingan, tilingan joylari yo'q. Mana. Orqa tomon pol qismlarini ham ko'rib o'tamiz. Qozon holatlari ham juda ham a'lo darajada. Tapaskalari ham tiniq turibdi hali ham. Ko'rishlar mumkin. Oxirida bunisi nech ming nasiya qilib beramiz bunisini? Buni 7-8 ming bo'lsa chiqib oladi deyapti. Kameralari ham bor ekan nasiyaga. Hop. Ha, yopmash kerakmi? Yo'q, yopmaymiz. Buni naqqa nech pul oladi? Bu naqqa emas, nasiyaga sotamiz. Faqat nasiyaga bo'ladi bu. Nomeringizni yozib qo'yamizmi? 91-lik. 91-lik. 170 O'zbekiston vaqti bilan telefon qilishlar so'rab qolamiz. 94-lik yana bittasi. Yana bittasi 94-lik. 101 101 88 80 O'zbekiston vaqti bilan. Yurmagani ham bor. Ha, 0 mi? 0 opkasi. Ochiqmi? Ochiq. 0 opkasi bor ekan, qop qora rangda. Umuman yurmagan deyapti. Yili yangimi?
Ne? Kiraz kiraz ne etmeye koyuramam. Özde tanık durdu. Bu yem törünç faysa avtomat karı okuyken. Yine 22 diye yaptı. Nolofkanı bana körtürüştüler. Cüdeyem, ağlı odanız da. Aleyem, tanık durdu motorla. Çıkarını gördü ile yenge. Orkanı görüp beyanız. Bana orka tamam kısımları o zaman. Bu şu maşine var bir şey. İki ya. Bunu size oşa numar kete uğradı. Uzbekistan vakti bilen telefon kılıp oğlan orası. Hake bunu neç pul diye yapsın la? 11.700. Nasiyeye kaç oladı? Neç pul? Nasiyaga 7-8 ming bo'lsa chiqaveradi deyapti. Balon holatlarini ko'rib turibsizlar. Umuman yurmagan mashina nolovka deyapti. Shuning uchun mana chaynlarni ham ko'rib turibsizlar. Ustida chayn bosib turibdi mashinamiz. Qiziqadiganlar bo'lsa shu 3ta avtomobilimizga 4-chi pozitsiya avtomat korobkalarga telefon qilib bog'lanib olasizlar. O'zbekiston vaqti bilan hammaga rahmat.